Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum bizni kuzatib boradigan aziz birodarlar. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, bitta-bitta like-larni bosib obuna bo'lib qo'ysangizlar, yana zo'r bo'lardi. Hammalaringizga 11-chi mini rozgirishimizda 326 dona biletimiz qoldi. 4-chi chislo, ya'ni shanba kuni finalimiz, opsh kalisva biletlarimiz 799 donadan iborat. 85 ta prizlarimiz bor. Gazni bosingizlar, 500 rubl bilet narxi ekranga tashlangizda. Glavni avtomobilimiz Astra G 2007 yil avtomatik korobka, undan tashqari 500 dollarlik, 100 dollarlik, 5 minglik, 3 minglik, 2 minglik, 1000 rubllik 85 ta pul konvertlar bor. Hamma sizlar uchun faqat gazni bosib, shoshiling, o'yinga qatnashishda davom etingizlar. Hali o'yinga qatnash shansingizlar bor, gazni bosingizlar. Assalomu alaykum do'stlar, aziz assalomu alaykum barodaro, xush kelibsiz ba kanalimga. Yak tarafda obuna shavida, yak tarafda layklar va jekan akajon, hamma tomi omad mehmon. Se sadi 26 donaydiga yozaxim bo'zim bo'lmas. Bilet mondagi hamma tomi omad mehmon. Ruzi shanba finalisha Garcia Zerkarda yak tarafda bilet qaydor kuni inshaalloh ruzi shanba bo'zishay. Opsh kalisva bileto 799 dona bud. Se sadi 26 donaydiga mondagi kalisva prizo 85 ta glans avtomobil astraji 2000 duyum sol avtomatik korobka bat 500 dollara 100 dollara 5000 3000 2000 як қиёмат конверти қўясай ҳама томи омад мефаҳам бадди мефаҳам фасад бройкада бозда иштирок куна рӯзи шанбе ҳама томи омад. Пацаны мечтают раскидать долги и улететь в закат. Новый Панамере, найти то, что будет с тобой рядом и без денег. Оставить маме дома новый мерин, дома новый мерин. Да, я знаю, что ты в теме, знаю, чем горел и во что верил. Знаю, почему ты был в отделе, знаешь, я не меньше твоего хотел бы. Видеть, как дорогу слетит пара.